Assalomu alaykum hurmatli dasturchilar. True va false qiymatlar bilan tanishib o'tdik. Ana endi sonlarni solishtirishni ko'rib o'tamiz. Umuman solishtirishda, ya'ni shartlar ichida mana bu quyidagi operatorlar kelishi mumkin. Tengmi degani bu teng emasmi? Katta kichik, katta yoki teng, kichik yoki teng, ya'ni bu bular matematikada ishlatilgan, buni bilamiz. Lekin mana bu birinchi va ikkinchi qismini matematikada bunday yozilmaydi. Bu dasturlashga xos bo'lgan yozilish usuli. Lekin ma'nosi jihatdan matematikada ishlatamiz. Keyingisi bu in, ya'ni ichida bormi degan. Endi bularni qo'llanishini birma-bir ko'rib chiqamiz. Avval sonlarni solishtirishni ko'rib chiqamiz, keyingisi satrlar o'rtasidagi munosabatlarni ko'rib chiqamiz. Xo'p, demak, birinchisi bu sonlarni katta, kichik va tenglikka tekshirish. Demak, bu amalga mana bu yuqorida ko'rgan hamma amal kirib ketishi mumkin. Sonlar o'rtasidagi solishtiradigan bo'lsak, mana shu hammasini ishlatsak bo'ladi. Tengmi, teng emasmi, kattami, kichikmi, katta yoki tengmi va hokazo. Endi mana misollarni ko'ramiz. 5 son, 15 sonidan katta solishtiring. So'ng javobni ekranga chiqaring. Ya'ni ekranga true yoki false degan javob chiqishi kerak. Agarda kattami deb so'rayapti, agar katta bo'lsa, unda true, kichik bo'lsa false chiqadi. Biz shunchaki 5 sonini 15 sonidan kattami deb yozishimiz kerak. Demak, print ichiga kattami deyishmi, demak, katta belgisi mana bunday. 5 15 dan katta. Yo'q, false. False qiymat keladi. Ikkinchisi 5 son 15 sondan kichikmi? Endi boshqa belgini qo'yamiz. Kichik belgisini qo'yamiz. Ha, true. Mana true bo'ldi. Keyingisi 20 soni 200 ga tengmi? Endi tenglikka solishtirishimiz kerak. Demak, biz buni bilamiz, 20 200 ga teng emasligini, lekin bu patternda qanday yozilishini hozir o'rganyapmiz. Mana 20 200 ga tengmi? Natijasi false. To'g'ri emas, shart bajarilmaydi. Keyingisi 100 soni 100.14 ga teng emasmi? Mana bu yerda endi teng emasligini solishtiryapmiz. Bu yerda tengmi deb solishtirgan bo'lsak, bu yerda endi teng emasmi deb solishtiramiz. Ha, teng emas. Mana shuni hozir Pythonda yozilishini ko'ramiz. Demak, 100 100.14 ga teng emasmi degan belgi undo va barobar bilan yozilgan. Mana buni bajaradigan bo'lsak, true chiqadi. Va siz aytishingiz mumkin, nega endi true 100 100.14 ga teng emas ko'rish mumkin? Ha, bizning shart ham shunday edi. Teng emasmi deb so'ragan edik va bu shart bajarildi. Shuning uchun true chiqadi. Agarda biz ikkita barobar qo'yganimizda edi, unda false chiqadi. Chunki hozir biz tenglikka tekshiryapmiz. Tengmi deyapmiz? Yo'q, teng emas, shuning uchun false chiqdi. Lekin biz teng emasmi desak, teng emas bo'ladigan bo'lsa, demak bu natijasi true bo'ladi. Mana shular bilan chalkashtirib yubormaslik uchun hozir ikkalasini tushuntirib o'tdim. Endi kengsa katta yoki tengmi? Demak 18 soni 9 dan katta yoki teng, mana shuni solishtirishimiz kerak. Demak, katta yoki teng belgisi mana bunda yoziladi. 18 katta yoki teng. Mana 18 va 9 so'm. Katta yoki teng. Bu natijasi true. Nega? 18 9 ga teng emas, lekin katta. Demak, katta yoki teng bo'lsa bo'ldi. Bu shart bajarildi degan. Demak, bizda shart bajarildi true va hokazo. Mana bu yerda 18 soni 9 9 dan kichik yoki teng deyapti. Ya'ni bu teskarisi, mana kichik yoki teng belgisi keladi va buni natijasi, demak, oldingi misolning teskarisi bo'ladi. Oldingisi true kelgan bo'lsa, endi false bo'ladi. Keyingisi foydalanuvchi 2 son kiritsin. Ana endi sonlarni foydalanuvchi kiritsin. Biz o'zimizni berdik, to'g'ridan-to'g'ri qiymatlarni berdik, o'zgaruvchisiz. Endi esa hozir mana o'zgaruvchi bilan ishlaymiz. Birinchi son ikkinchi sondan kattami tekshiring. Demak, foydalanuvchi ikkita son kiritadi. Birinchisi ikkinchisidan kattami, shuni tekshirishimiz kerak. Katta bo'lsa true, kichik bo'lsa false degan qiymat chiqishi kerak. Ya'ni mana bunday. Birinchi son, ikkinchi son katta. Birinchi son kiriting 20 kiritdi, ikkinchi son kiriting 5 kiritdi va natijasi true chiqdi. Buni yechilishi qanday? Avvalambor solishtirishdan oldin, mana bu kattami deb bir son birinchi son ikkinchi son bilan solishtirishdan oldin kiritilgan qiymatni intga o'girib olamiz. Mana bu narsa esdan chiqmasin. Bo'lmasa dastur ishlab turib, lekin xato ishlaydi. Xatolik bermaydi. Nega? Chunki satrlar orasida ham solishtirish mumkin biz. Bu narsani ko'ramiz. Mana agarda hozir mana shu holatda ishga tushiradigan bo'lsak,
Dastur xatolik bermaydi. Mana. Dastur xatolik bermaydi, lekin o'zi xato ishlaydi. Shuning uchun biz uni birinchi songa o'g'irib olishimiz kerak. Ya'ni butun songa konvertatsiya qilib olishimiz kerak. Mana shu narsa esdan chiqmasin. Endi ikkinchisi bu sonlarni musbat va manfiylikka tekshirish. Demak, biz bundan oldin kattami, kichikmi, tengmi va hokazo solishtirgan bo'lsak, hozir endi manfiylikka tekshiramiz. Qanday tekshiramiz? Son manfiymi, musbatmi yoki nolmi? Shu narsani tekshirish uchun biz nolga nisbatan olamiz. Ya'ni mana bu koordinatni o'qib oladigan bo'lsak, sonlarimiz minus cheksizlikdan plus cheksizlikka qarab sonlarimizga kelib. Demak, manfiy sonlar 0 dan chap tarafda, ya'ni 0 dan kichik. Musbat sonlarimiz esa 0 ga nisbatan o'ng tarafda, ya'ni 0 dan katta. Solishtirganda ham xuddi shunaqa solishtiramiz. Masalan, foydalanuvchi kiritgan son musbatmi? Tekshiring. Faqatgina musbatlikka tekshirishimiz kerak. Son kiritingda mana 10 musbat true. Minus 10 kiritdi, bu manfiy false. Mana shu natijaga erishishimiz uchun nima kod yozamiz? Mana inputni yozdik. Inputdan qaytgan qiymat satr bo'ladi. Buni intga o'g'irib olamiz. Keyin esa solishtiramiz. 0 dan katta. Agarda 0 dan katta bo'lsa, true keladi. Demak, musbatligini bildiradi. 0 dan kichkina bo'lsa, false bo'ladi. Bu manfiylikni bildiradi. Keyingisi foydalanuvchi kiritgan son manfiylikka tekshirishimiz kerak. Unda esa biz endi xuddi shu kod faqat 0 dan kichikmi deb yozamiz. Oldingi safar 0 dan kattami deb yozgan bo'lsak, endi 0 dan kichikmi deb yozamiz. Mana bu yerda esa 0 dan katta yoki tengmi degan. Ya'ni son 0 bo'lsa ham, yoki masalan musbat bo'lsa ham true bo'ladi, aks holatda false bo'ladi. Keyingisi sonlarni juft va to'qlikka tekshirish. Qanday bo'ladi juft va to'qlikka tekshirish? Matematikada biz bilamiz 2, 4, 6, 8 bo'lib juft son. Va aksincha 5, 3, 5, 7 va hokazo bo'lib 90. Qayerdan bilamiz? Biz buni yoddan bilamiz, lekin dasturlashga qanday qilib kiritamiz? Juda ham oddiy, sonni 2 ga bo'lamiz va qoldig'i 0 bo'lsa juft bo'ladi, aks holatda to'q bo'ladi. Mana shuni tekshiramiz. Mana bu foiz belgisini biz bilamiz, bo'lib qoldig'ini olish. Demak, sonni bo'lib 2 ga bo'lib qoldig'ini olamiz. 0 bo'lsa juft. Demak, juftlikka tekshiring degani mana foydalanuvchi kiritgan sonni juftmi tekshiring. Juftlikka tekshirmoqchi bo'lsak, 2 ga bo'lib 0 ga tenglashtiramiz. Aksincha, to'qlikka tekshirmoqchi bo'lsak, unda 0 ga teng emasmi deb solishtiramiz yoki 1 ga tengmi deb solishtiramiz. Ikkalasi ham ma'nosi bitta. Demak, shunda agar to'q bo'lsa true, agarda juft bo'lsa false bo'ladi. Agarda bularni hazm qila olmasangiz, shunchaki mana shu kodni olib, yukimsa videoni to'xtatib, toniga qo'yib, birma-bir ko'rib chiqishga harakat qiling. Qo'yib, buni ishlatib, nima bo'lyapti? Masalan, mana bu yerga nuqta qo'yib, debaglarni bosib, debag ishlatishdan oldin saqlab olamiz. Mana hozir ishlamaydi menda. Ishlamaydi, sababi saqlab olmaganman. Mana hozir kirdim. Hech qanaqa debag yuzaga kelmaydi. Shuning uchun birinchi buni saqlab olish kerak bo'ladi. Mana misol uchun deylik, mana saqlab oldim. Ana endi debagni ishlatsam ishga tushadi. Hozir kerak emas menga, lekin sizga mana ko'rsatib qo'ydim. Debagni ishlatib, qadamma-qadam F7 dan bosib, qadamma-qadam tushunishga harakat qiling. Demak, boshlang'ichlab mana bu Tony dasturi o'zi aslida boshlang'ichlab uchun mo'ljallangan va qadamma-qadam qanday bajarilishini tushunish uchun ham mana shu debag juda ham kerak. Hop, endi keyingisi sonlarni karralikka tekshirish. Karralikka tekshirish degani, masalan, 16 soni 4 ga karralgan, ya'ni 4 ga bo'linadi degani. Yoki masalan, 25 soni 5 ga bo'linadi. Ya'ni mana shu karralikka tekshirish degani. Xo'p, uni dasturlashda qanday tekshiramiz? Matematikada qanday tekshirsak, dasturlashda ham xuddi shunaqa. Ya'ni matematikada qanday tekshiramiz? 20 agar bu narsani biz o'zimizni miyamizda avtomat bajaramiz, lekin uni formulasi bor. Masalan, 25 5 ga karralikmi desam, siz ha deysiz, 25 5 ga bo'linadi deysiz. Xo'p, buni qanday qilyapsiz desam, siz aytolmasligingiz mumkin. Lekin buni formulasi, chunki siz uni avtomat bajarasiz. Buni formulasi 25 ni 5 ga bo'lasiz. Agarda qoldig'i 0 bo'ladigan bo'lsa, demak bu karralik hisoblanadi. Mana shu shartni tekshiramiz. Mana bitta misol keltirilgan, foydalanuvchi kiritgan son 3 ga karralikmi? Ya'ni 3 ga bo'linganda qoldig'i 0 ga tengmi deb mana bu yerda to'liqroq tushuntirilgan. Mana shuni tekshirish uchun sonni 3 ga bo'lib, qoldig'ini 0 ga tekshiramiz. Agar 0 bo'ladigan bo'lsa, demak bu karralik. Mana misol uchun 10 kiritdi. Karralik emas, 0 bo'lmaydi, false bo'ladi.
Agar da 12 kiritgan bo'lsa, mana 3ga bo'lsak, qolig'i 0 bo'ladi. Bu natijasi true bo'ladi. Shu bilan darsimiz tugadi. Keyingi darsda biz sonlarni, satrlarni solishtirishni ko'rib o'tamiz. Keyingi darsda ko'rishguncha, xayr, sog' bo'ling, salomat bo'ling.